Mingbuloq hokimi xodimlarni haqoratlagani audiosi tarqaldi, u tuman xalqidan uzr so'rashiga to'g'ri keldi. Klaster ham qo'lidan kelsa qismda bo'lmasa yo'qolib ketmaydimi? Yo'q mendi u, yashaydi ki. Yavormagan. Ey, mana o'g'limga aytuvdim, qilib qo'ydi, qildirmabdi-da bular. Ey, amin chiqaraman, piddaras, bugun bormasin, o'zing borasan. Qotaq bajarganing yo'q, piddaras. Biz suka haromdan bo'lgan itmos, bular. Nima qilsang qilaver, naqoy bular. Suka bular, o'zingni, ey, kuting yitarmaganingni Xudoga shukr, olib borib qo'ymaysan texnikani bular. Basharangga qo'yyam seni bular. Bu qara, qara. Yakka tozdami? Nima bormadi? Bo'lgan. A nima deysiz? Ey, o'zingizni hurmat qilmaysizmi? O'zingizni. Sizlar g'alati qarayapsizlar-ku. Kechqurungi men eshitgan gapni-chi? Bu yerda bitta ikkita odam gapirsam, tanasidan tuk to'kiladi deb aytdim, bilad. Bu piddarazni bilad, bitta ikkitasining gapiga topshirmasa ham tegmaydi, bajarmasa ham ko'tdi bilad. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Telefon qiladiganlaringa qo'yam bilat naqoy. Skeman bilet. Yok, bilet. Ustam nişan bu hatı oğlu. Anak mı? Az MTT var ama canini alamam bu masa bilet. İndi var artık. Hoşum canlı çocuğun da alet. Haydi Damla. Damla ki gel mi? Haydi hoşum canlı. Kabar tıras. Kabar tıras. Kabar tıras. Kamçat gel alet. Borgan mı? Aşırı lotu ekibim. Ha, sana mendi. Osmondan çıkanlar bitersin sen mi? Kötüyü kıçı yaptım ya. Hürmatını bilmeysen mi? Kızıl koymayayım. Borgan mı? Tutmak özüye karşı bulunan adamlarını hiç kaçan özüce kop koymayın. Şimdi isimden çıkaracağım orada. Ama bunu afiksel mi atayım? Yüzünde para var. Oylama. Bu 219'da fermerde yani benim bunlar halka da yanamaz. İsimden çıkarma. Qaydan chiqqan bo'lsang ham uzunga qil. Birortang agar o'yin qilib, fitna qilib, mana ish ko'rsatsang, o'zingdan xafa. Ertab bilan kabinda odam keladi, viloyat hokimi keladi, sal endi boshqacharoq bo'ladi. Salaga bir ikki marta aytdim, "Voy, sala aralashma bu narsalarga" dedim. To'g'rimi? Nima, endi yana Tohir yo'ldoshim uchun bittasi chiqsa orqasidan agon bizni klasterga o'tkazib olyapti, ketaverasanlarmi yurib o'tir. Ha? Ketaverasanlarmi? Qurol ko'tarib. Bitta ikkitang o'zingdan ketib, o'zingni qo'yib yuborib. Hammani ro'yxati bor. Kim kim bilan gaplashgan, kim bilan ko'rishgan, hamma ko'taningiz bo'lmaydi. Yozaverasan, chizaverasan. Aralashganing ishim o'zingdan. Ayt, ofitsialni kutadan chiqarishdi. Agar norozi bo'lsang, kutani chiqib ket Qirg'izistondan qayda. Yig'ishtirib qo'ymaydi. O'shada qilasan norozi. Undan keyin o'yin qilsang, kutani o'z buraman. Yerni olish kerak bo'lsa, men olaman. Ey. Nima bormi? Mana Ostondan tushgansan-da. Nimani o'qiyapsan? Qayda hayot? Ha? Hurmatim usib chayib ketdi-da. Ey, ko'tga o'xshagan. Kallangga qo'tag'imsan, pidarazni bilan. Ko'tting yitaraman shu bilan bormagin, jalab bilan. Barataloq. Qancha dorxon bo'y. Obor yerkang yo'l, ey jala. Qancha dorxon bo'y. Nima bormadi? Nima qilmadi? Ey, menga nima qizig'i bor? Sani sheriging kim, o'ynashing kim, nima qizig'i bor?
Almaty. O'zing borasan. Nima bormadi? Iltimos qilishimiz kerak edi. Balki shofir jo'natsam, yugura berasiz mashinaga. O'zing borasan, og'ani o'zim ketadi bo'ldi. Hayrol. Mingbuloq hokimi xodimlarni haqoratlagan audiosi tarqaldi, u tuman xalqidan uzr so'rashiga to'g'ri keldi. 2-yanvar kuni ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyati Mingbuloq tumani hokimi Nurshod Xudoyberdiyevga mansubligi ta'kidlangan audio yozuv tarqaldi. Audio yozuvda tuman hokimi qo'l ostidagilarni turli so'zlar bilan haqoratlaganini eshitish mumkin. Audio yozuv qachon va qayerda yozib olingani aniq emas. 3-yanvar kuni Namangan viloyati hokimligining Telegramdagi kanalida ushbu holat yuzasidan bayonot berildi. Unga ko'ra Mingbuloq tumani hokimi qattiq ogohlantirilgan, prokuratura qonuniy chora ko'radi. Ijtimoiy tarmoqlarda Mingbuloq tumani hokimi Nurshod Xudoyberdiyevga mansubligi ta'kidlanib tarqatilgan haqoratli so'zlar ishlatilgan holda olib borilgan muloqotning audio yozuvi yuzasidan Namangan viloyat hokimligi tomonidan Mingbuloq tumanida o'rganish o'tkazildi. Viloyat hokimi Xayrullo Bozorov, viloyat hokimi o'rinbosari Tohirjon Rapiqov, viloyat prokurori o'rinbosari Shuhrat Qosimov ishtirokida Joma Shoyda Mingbuloq tumani MMTP raislari, fermerlar, tuman faollari hamda oqsoqollar bilan muhokama yig'ilishi tashkil etildi. Uchrashuv chog'ida Mingbuloq tumani hokimiga mansubligi ta'kidlanib tarqatilgan audio yozuv haqiqatan tuman hokimi Nurshod Xudoyberdiyevga mansubligi aniqlandi. Audio yozuvda qayd etilgan muloqot 2019-yil 10-dekabr kuni tumandagi Gigant mashina saroyida, Gigant Gulbog 1 Guliston MMTP hududlarga kiruvchi fermer xo'jaliklari rahbarlari bilan uchrashuv chog'ida yuz bergani. Tuman hokimining etikaga mos kelmaydigan so'zlari texnikalarni kelgusi yil tayyorgarligi doirasida ta'mirlash uchun dislokatsiya bo'yicha belgilangan saroyga olib kelmagan fermerlarga qaratilgani ma'lum bo'ldi. Tuman hokimining bu boradagi topshirig'i 2019-yil 5-noyabrda e'lon qilingani hamda texnikalarni to'liq ta'mirdan chiqarishning so'nggi sanasi 2019-yil 10-dekabr etib belgilanganiga qaramay, ba'zi fermer xo'jaligi rahbarlarining bu topshiriqqa e'tiborsiz bo'lgani yuzasidan muhokama o'tkazgan tuman hokimi muloqot chog'ida haqoratli iboralardan foydalangani o'sha yig'ilish ishtirokchilari tomonidan tasdiqlandi, deyiladi xabarda. Yig'ilishda so'z olgan viloyat hokimi Xayrullo Bozorov tuman hokimining bunday tarzda ishlashini keskin tanqid qilgan. Zo'ravonlik siyosati, so'kong'ichlik siyosati eski davrda qoldi. Hech kim birovni haqoratlashga, shaxsiyatiga tegishga haqqi yo'q. Rahbar odam har ishni qonun doirasida bajarish kerak. Agar hokimning qonuniy talabini bajarmaydiganlar bo'lsa, ularga aynan qonun doirasida chora ko'rilishi lozim. So'kinish bilan ish tutib emas. Bugungi kun hokimi o'z ishi bilan, so'zi bilan, xulq-atvori bilan barchaga o'rnak bo'lishi shart. Davlatimiz siyosati hokimlardan odamlarni rozi qilib, ularga mehr berib ishlashni talab etadi, deya ta'kidlagan viloyat hokimi. Muhokama chog'ida ishtirok etgan tuman oqsoqollari, MMTP raislari, tuman prokurori va ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tuman hokimi faoliyatida bunday holat avvaldan kuzatilmagan, biroq umumiy olganda sababi qanday bo'lishidan qat'i nazar axloqqa zid bo'lgan muloqot usulini keskin qoralashlarni qayd etishgan. Mingbuloq tumani hokimi Nurshod Xudoyberdiyev o'zining vaziyatdan o'ta pushaymonligini aytgan, yig'ilganlardan hamda tuman xalqidan kechirim so'ragan. Tuman hokimi sifatida bunday xatoga yo'l qo'yganim bu mening aybim. Hayotda men uchun katta dars bo'ldi, haqiqatdan pushaymonman. Barchadan ming bor uzr so'rayman. Bunday holat umuman takrorlanmaydi deb va'da beraman. Bundan buyon faoliyatimda qonun ustuvorligini to'la ta'minlayman, deya u o'z aybini to'liq tan olgan.